mavzuning eng dolzarb, eng muhim klinikaga bog'liq qismiga yetib keldik. Ya'ni yuqoridagi biz obstruksiyani har xil mexanizmlar tufayli kelib chiqishini aytib o'tgandik. Ya'ni bu mukotsiliar transport apparatining buzilishi yoki bronxospazm hisobidan yoki gipersekretsiya hisobidan vujudga kelishini aytib o'tgandik. Bular demak, klinik jihatdan dori vositalarini ta'sir qilish jihatdan bir-biridan birmuncha farq qilar ekan. Hozir biz mukotsiliar transport apparatining buzilishi hamda bronxospazmni bir-biridan differensial farqlarini ko'rib chiqamiz. Ya'ni bunda nafas qisishdagi simpatomimetiklardagi ta'siri, balg'am ajralishidagi ta'siri, auskultatsiyadagi farqlar hamda beta agonistlar bilan proba o'tkazganimizda farqlarini bir-biridan farqlab olamiz. Demak, nafas qisishi bu mukotsiliar transport apparati buzilganda sekinlik bilan rivojlanadi va bemorning holati og'irlashib boradi. Demak, sekinlik bilan yillar davomida o'sha har xil etiologik omillar sabab, masalan, bu bo'lishi mumkin ekologik, bu bo'lishi mumkin, masalan, yomon odatlar, sigaret kabi odatlar sekinlik bilan yillar davomida, demak, rivojlanib borarkan nafas qisilishi va og'irlashib borarkan. Endi bronxospazmdagi bronxospazm tufayli kelib chiquvchi bronx obstruktiv sindrom, ya'ni nafas yo'llarini toraytirishi bu holatda, demak, quruvchisimon yoki buni boshqacha qilib paroksizmal deb ham atashimiz mumkin. Siz agar paroksizmal so'zini uchratadigan bo'lsangiz, demak, quruvchisimon so'z bilan bu sinonim ekan. Bu holat, masalan, bronxospazm quruvchisimon holat qayerda uchratgandik? Mavzuda ham vaqtida gaplashib o'tgandik. Eslasalaringiz, demak, bronxial astmada ko'proq mana shunaqa quruvchisimon yo'tal bo'ladi va asosan bronxospazm mexanizmi boshqa mexanizmlar ishtirok etadi. Masalan, gipersekretsiya ham bo'ladi bronxial astmada yoki o'sha shilliq qavatda shishan kuzatiladi, lekin bronxospazm mexanizmi nisbatan ko'proq. Shu sababli, demak, bunda quruvchisimon yo'tal kuzatiladi. Quruvchisimon nafas qisilishi yoki yo'tal ham kuzatilishi mumkin. Demak, simpatomimetiklarni ta'sirini ko'radigan bo'lsak, ya'ni simpatomimetiklar beta adrenomimetiklar. Ya'ni yuqorida biz aytib o'tdik, bronxlarda beta 2 adrenal retseptorlar joylashgan bo'lib, simpatik nerv sistema mediatorlar, adrenalin, noradrenalin yoki xuddi shunday ta'sir etuvchi dori vositalarimiz, bular demak, simpatomimetiklar hisoblanadi va mukotsiliar apparat buzilishida no effektiv, ya'ni yaxshi unchalik foyda bermaydi. Effektivligi birmuncha past. Endi bronxospazm bilan ketuvchi obstruktiv sindromda esa bularning effektivligi, demak, yaxshi ekan, yuqori ekan effektivligi. Keyingi belgi bu balg'am ajralishini ko'radigan bo'lsak, balg'am ajralishida biz mukolitiklardan foydalanamiz, ya'ni ular balg'amni konsistensiyasiga ta'sir qilib, uni quyuq balg'amni, demak, suyultiradi yoki mukotsiliar transport apparatini aktivligini, o'sha hujayralarni, kipriksimon hujayralar aktivligini oshirib, faoliyatini oshiradi. Demak, bu mukolitiklarimiz mukotsiliar transport apparati buzilganda effektiv bo'lsa, bronxospazmda mukolitiklarimiz effektiv emas. Ya'ni bu yerda bronxlar spazmi bo'libdi. Bronxlar spazmi tufayli, mukotsiliar apparat buzilganligi tufayli emas, yoki konsistensiyasi yuqori bo'lgan balg'am tufayli emas ekan. Keyingisi bu auskultatsiya. Auskultatsiyada birmuncha ozgina farq bor. Ikkala holatda ham, demak, biz quruq xushtaksimon harillashdan eshitamiz. Xushtaksimonni farq shundaki, demak, mukotsiliar buzilishda past tonlik bo'ladi. Nisbatan pastroq ovozda. Masalan, olaylik, maksimal ovoz, masalan, telefon maksimal ovozi 10 deb bo'ladigan bo'lsak, bunda past tonlikni, masalan, olaylik, bunda 5 tonda eshitilsa, bunda o'sha ton nisbatan yuqori. Yuqori tonlik 7 yoki 8 tonlikda eshitilishi mumkin. Demak, ikkalasida ham quruq xirillash bo'lishi mumkin. Mukotsiliar buzilishda, demak, agar balg'am ajralishi nisbatan ko'proq bo'ladigan holat bo'lsa, dastlab boshda quruq, keyinchalik nam xirillash ham eshitilishi mumkin. Bu, masalan, bronxitlarda shunday, masalan, o'tkir bronxit o'sha boshlanishi 3-4 kun quruq yo'tal, keyinchalik nam yo'talga aylanadi va o'sha auskultatsiyadan quruq yo'tal bo'lib turgan vaqtda quruq xirillash bo'ladi, keyin nam yo'talga o'tganligi hisobidan nam xirillashlar eshitiladi.
Endi beta agonistlar bilan proba qilamiz. Yuqorida biz aytib o'tdik, simpatomimetiklar, ya'ni beta adrenomimetiklar ta'sirida bronx yo'llari nima bo'ladi? Yaxshilanadi, kengayadi. Beta adrenal retseptorlar bronxlarda joylashgan bo'lib, bronxlarni kengaytiruvchi ta'sirga ega, bronxodilatator deymiz yoki kengaytiruvchi. Endi beta agonistlar bilan biz proba qilganimizda bronx o'tkazuvchanligini oshishiga qarab aytishimiz mumkin. Bu nima degan? Bronxlar kengaysa, demak bronx o'tkazuvchanligi avvalgi nisbatan oshadi. Buni qanday bilamiz? Demak, bemorga beta agonistlar bilan proba qilishdan oldin biz spirometriyani o'tkazamiz. Ya'ni nafas hajmlarini o'lchaymiz. Buni oldingi video darsimizda spirometriya haqida ham, nafas hajmlari haqida ham gaplashib o'tgan edik. Va o'sha nafas hajmlarini bilganimizdan keyin biz beta agonistlar yordamida demek, proba o'tkazamiz bemorga, o'sha yuborganimizdan keyin bir muncha vaqt o'tgandan keyin natijalarga qaraymiz. Oldingi chiqqan beta agonistlar o'tkazamiz, yana bir bor spirometriya qilamiz. Va oldingi natija bilan keyingi natija, ya'ni beta agonistlar bilan qilishdan oldin va qilingandan keyingi ikkita natijani taqqoslaydigan bo'lsak, bunda 10% dan kam holatda bronx o'tkazuvchanligini yaxshilanishi. Ya'ni avvalgi nisbatan 10% dan kam. Masalan, 8% o'zgarish yoki 7% o'zgarish kuzatiladi. Endi bronxospazm tufayli yuzaga keluvchi obstruksiyada bu holat hajmlar o'zgarishi 10% dan yuqorini ko'rsatishi mumkin. Bu mavzuni eng muhim kriteriyalardan, ya'ni bronxospazm o'pkalar transportining bronx obstruktiv sindromiga ta'siri edi. Agar yaxshi o'zlashtira olmagan bo'lsangiz, ya'ni diqqatingiz uchib ketgan vaziyat bo'ladigan bo'lsa, yana qaytib video o'qib qaytaringda va yana bir marta ko'ring. Chunki bu klinikada juda ko'p asqatadi. Shu bilan do'stlar, bu videomiz o'z yakuniga yetdi. Xayr, sog' salomat bo'ling.